Tirikmisiz? Hayotni qadriga yeting. Charchadingizmi? Alloh yaratgan tabiat qo'yniga chiqing. Dam oling, tafakkur qiling. Yiqildingizmi? Allohdan sabr va kuch so'rab turing o'rningizdan. Sizdan so'rasalar, siz bering, o'ylanmang. Sizni qadrlamasalar, xafa bo'lmang. Qadr ham so'ramang. Eshik yopib haydadilarmi, u joyga aslo qaytib bormang. Sizga o'rgatsalar, o'rganing, saboq oling. Hayot sinovlari sizni sindirmoqqa chog'lansa, aslo taslim bo'lmang. Sizni sotsalar, kechirim bilan jazolang. Qalbingizga qaytib kirgizmang. Qachondir qalblardan quvilsangiz, xafa bo'lmay keting. Sabrli va kuchli bo'ling. Tirikmisiz? Alloh siz bilan.